Assalomu alaykum aziz kitobxonlar. Asqar Muxtor 1913-yilda tavallud topgan o'zbek yozuvchisi, shoir va dramaturg. U o'zbek adabiyotining rivojlanishiga katta hissa qo'shgan ijodkorlardan biri. Asqar Muxtor asarlarida inson hayoti, jamiyat, mehr-oqibat, vatanparvarlik kabi mavzular yoritilgan. Asqar Muxtor Davr mening taqdirimda kitobini sizlarga havola etamiz. Davr mening taqdirimda. Asqar Muxtorning ijtimoiy psixologik ruhdagi asari. Asarda inson taqdiri va zamon, davr o'rtasidagi bog'liqlik tasvirlandi. Qahramonlar hayoti orqali jamiyatdagi o'zgarishlar, insonning ichki kechinmalari, orzu va maqsadlar, vijdon, burch va mas'uliyat masalalari yoritildi. Muallif shuni ko'rsatdiki, inson taqdiri faqat o'z qo'lida emas, balki u yashayotgan davr bilan ham chambarchas bog'liq. Inson o'z davridan chetda yashay olmaydi. Har bir zamonda odamlarning hayoti, qarashlari va taqdiriga ta'sir qiladi. Asarda bosh qahramon hayoti orqali inson va zamon o'rtasidagi murakkab bog'liqlik tasvirlandi. Qahramon o'z orzulari, e'tiqodi va vijdoni bilan yashaydi. Lekin u yashayotgan davr, jamiyatdagi o'zgarishlar, siyosiy va ijtimoiy muhit uning taqdiriga kuchli ta'sir ko'rsatadi. Qahramon turli sinovlarga duch keladi, do'stlik va xiyonat boshidan kechiradi. O'z qarorlarini oqibatini his qiladi. Davr talabiga moslashish va o'z prinsiplarida qolish o'rtasida tanlov qiladi. Agar inson ichki kurashi, vijdon azobi va hayoti tanlovlari haqida. Muallif shuni ko'rsatdiki, inson o'z taqdirini yaratadi, lekin davr ham unga ta'sir qilmaydi. Aziz kitobxonlar, ushbu kitobni o'qishingizni tavsiya qilamiz.